Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun toza joyimiz chiqibdi. Joyimizni adresini kiradigan bo'lsak, adresi Tandirchida, Faravon to'yxonani arkasida. Joyimizni ko'rib o'tsa, hurmatli obunachilar, ellari taxlanib, sessiya bo'lib, зеленый zonalar ham bor. Строитель lar ham yaxshisidan, alifalar ham xo'shrayatib, zo'ratib urganlar. Joyimiz 215 kvadrat, hurmatli obunachilar. Ellaridan, so'qinlardan kafellarni urib, xo'shlayatib taxlaganlar. Joyimizni eshiklar ham ko'rib o'tasizlar. Eshiklar ham yaxshi eshiklardan, demir eshiklardan qo'yilgan, hurmatli obunachilar, zo'rlarimdan. Kirganimizdan dalandan ullatib, kengatib tushgan. Joyimiz 215 kvadrat, hurmatli obunachilar. Dalani 10 metr, 4 metr, hurmatli obunachilar. Laklanib, xo'shray bo'lib, zo'r bo'lib turibdi. Kirgandan раковина joylari, раковина lar ham yaxshisidan, zo'ridan qo'yganlar, hurmatli obunachilar. Kafellar ham bosib, xo'shlayatib taxlaganlar. Po'kaklarni urib, натяжной потолок lar ham, lyustralar ham yaxshilaridan, zo'rlaridan qo'yganlar, hurmatli obunachilar. Joyimizda o'xsham gap yo'q. Joyimiz havas etgan joy. Yurib o'tasizlar, hurmatli obunachilar. Batareyalar ham cho'yin batareyalardan qo'yganlar. Bu yani akfa batareyadan sal qimmatroq, bu yaxshi, hurmatli obunachilar. Kirganimizdan buyoni zali, eshiklar ham bir ko'rib o'tasizlar. Eshiklar ham zo'r eshiklardan, qimmat eshiklardan qo'yilgan, hurmatli obunachilar. Zalni ham ko'rib o'tasizlar. Zali 7 metr, 4 metr, hurmatli obunachilar. Bu yerda gaz, свет, suv muammo yo'q. Hamma vajhi kelib turibdi, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, kelganlaringdan to'g'ri odlaring o'tadi, hurmatli obunachilar. Aynalarni ham ko'rib o'tasizlar. Akfa aynalardan, zo'r aynalardan qo'yilgan, hurmatli obunachilar. Yaxshisidan. Натяжной потолок ham xo'shroyindan, gullizidan taxlab qo'yib, cho'kkatib qistirganlar. Pulni ayamaganlar. Lyustralar ham zo'r lyustralardan qo'yilgan, hurmatli obunachilar. Bellarimiz ham laklanib, taxlanib turibdi. Tena plyuntuslab qistirilib, mida chuda ishlarni ham dim ahamiyat etganlar, hurmatli obunachilar. Ham qo'yib, o'sha joyimizga o'xsham gap yo'q, to'g'risi dim havas etdim joyimizga. Bu yonimizda bir спальни si. Mana shu eshiklar ham yaxshi eshiklardan qo'yganlar. Hurmatli obunachilar. Спальни miz 4 4. Bu yerda ham lyustralari bor. Bu yerlar ham потолок lari gipsokardon etib taxlanib, po'kaklar qistirilib taxlangan ekan. Bu yerdan ham laklanib turibdi, hurmatli obunachilar. Bu yerdan ham batareyasi bor, ko'rib o'tasizlar. Bu yerdan ham po'kaklarni qistirib, taxlab, cho'tka etganlar, hurmatli obunachilar. Bu yerdan ham bir oyna tashlab ketgan ekanlar. Ko'rib o'tasizlar, hurmatli obunachilar. Bu yonimizga kiradigan bo'lsak, bu yonimiz кухни si. Кухни si ham 4 4 tum keng tushgan. Kafeldan urib, cho'tkatib taxlaganlar. Aytganimdek, gaz, свет, suvdan muammo yo'q. Yonimizda санузел i, санузел i 3 2,5, hurmatli obunachilar, kafellar bostirilib, yonida котел turibdi. Vannasi ham zo'r vanna bo'lgan, unitazlar ham yaxshisidan, aristonlar ham tashlab o'tib ketganlar ekanlar. Bu yerda ham batareyalari bor. Hurmatli obunachilar, раковина ham yaxshisidan qo'yganlar. Yonimizdan yana bir спальни si bor, hurmatli obunachilar. Bu спальни miz ham 4 4lik, ko'rib o'tasizlar. Eshiklar ham shu MDF eshikdan, hamma yeri bir xil eshikdan qo'yganlar, hurmatli obunachilar. Bu yerdan ham lyustralarni tashlab ketganlar. Po'kaklarni ham qistirib, akfa aynalardan batareyalarni ham tashlab, laklarni ham urganlar, hurmatli obunachilar. Обой lar ham yaxshisidan urganlar, bu yerga, hurmatli obunachilar, мощь обой lardan, zo'r обой lardan. Кухня si ham натяжной потолок etib, lyustralarni tashlab ketgan ekanlar, hurmatli obunachilar. Joyimizda eng zo'r yeri bog' bor, hurmatli obunachilar. Bog' ham dim keng tushgan. Bu yerni shashlik pishirib o'tirsanglar ham bo'ladi ekan, hurmatli obunachilar. Gul, pul, uzum, puzum hamma eksanglar ham ponni keng otiz etib ketganlar. Bu yerda tapchan ham bor, yoz kuni o'tirsanglar ham zo'r toza havoda, погода da noya yatib taxlagan ekanlar, hurmatli obunachilar. Videomiz yoqqan bo'lsa, bir like bosib qo'yinglar, hurmatli obunachilar. Joyni narxina keladigan bo'lsak, narxini 445 million deb aytib turibdilar egalari. 1-2 so'm qayt kuyti bor, xudo xohlasa kelishtirib beradi. Egalar nomerida o'zini egasini nomerini ichida yozib qoldiraman. Agar kime reklama kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zlarimiz nomerini ham yozib berib, yozib qoldiramiz shu yerda, hurmatli obunachilar. Aytib o'tganimdek, videomiz yoqqan bo'lsa, bir like bosib qo'yinglar, подписка bosish yoddan chiqmasin, hurmatli obunachilar. Eng kamida hammamizga, har kimizga shunday joylardan nasib etsin. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Bizani kuzatishda davom etinglar, hurmatli obunachilar.